assalomu alaykum hazrati insonlar men jahongir muhammad demak bugungi suhbatimizda bir kir kir kirish qismida amerikada hozir yuz berayotgan favqulodda voqealarni qisqagina sharhlaymanda keyin bir qancha savollaringizga javob beraman <coughs> amerikada demak mana saylovlar o'tdi o'sha taxmin qilingandek senatni baydenning partiyasi ya'ni demokratlar partiyasi yutdi lekin vakillar palatasini respublikachilar yutdi ozgina farq bilan ozgina farq deganimni keyin tushuntirib beraman endi e, vakillar palatasi pulni xo'jayini ular masalan har yil shu e, nimani hukumatni byudjetini e, ko'rib chiqib osha pul masalasida e, mahkam turadilar hozir e, endi amerika xalqi doim shunday qiladi prezident bo'lgan partiyaga qarshi muxolifatga ovoz beradida hozir bayden prezidentlik paytida respublikachilar muxolifatda edi man ularga ovoz berdi ular uh, ko'pchilik uh ovozni oldi ko'pchilik deyish qiyin endi bu yerda ikkita uchta uh, farq qilyapti hozir yana ikki uch joyda saylov bor olib kelsa ko'p farq bo'lmaydi bu narsa respublikachilarni muxolifatni ham faoliyatini qiyinlashtiradi chunki qonunlarga boshqa narsalarga ularni ichidan ikkita uchta odam albatta chiqadi narigi tomonni qo'llab ovoz berishga bu doim bo'lib kelgan shunday hatto nimani e, trampni nimasida ham impechment masalasida ham o'n uch kishi respublikachilarni ichidan de chiqib e, demokratlarga qo'shilgan yani bu yerda unaqangi hammang o'shu ovoz berasan degan gap qiyin masala lekin endi e, bo'layotgan voqealar shuki demokrat e, partiyadagilar ular endi juda katta yutqazamiz deb o'ylagan edi ammo lekin e, ovozlardan juda oz farq bilan yutqazishdi shunga qaramay e, uning barcha liderlari e, nensi pelosi boshchiligida hammasi iste'foga e, ketdi va pelosi aytdiki endi navbat no, yangi -e avlodga yangi avlod deb bu yerda endi generation -e -ge. zeta deydi buni internet paydo bo'lgandan keyingi avlod deyishadi yangi avlod har holda hozir endi demokratlarni liderligiga nyu yorkdan bir e, yigitni Hak hakim jeffrey hakim jeffreys deganni tanlashmoqda -ta agar ovoz olsa shu shu o'tib ketishi mumkin endi yana bu e, posini gapidan shu narsayana ma'lum bo'ldiki demak o'sha keksalar saksonni atrofidada bu yerda keksalar hammasi endi bu sakson degani bizdagi tomondagi sakson bilan tenglashtirib bo'lmaydi bular sakson yoshda ham baquvvat chaqqon yuradida lekin biz endi yoshlarga bo'shatishimiz kerak degani bu signal ayni paytda baydenga ham bo'ldi Biden ham menimcha e, endi keyingi nomzodini qo'ymasligini ochiqlasa kerak har holda yo ya yangi yildan oldin yo ya yangi yildan keyin ochiqlaydi shuni u e, endi nomzodini qo'ymasa kerak shu paytgacha qo'yaman deb turuvdi lekin pelosini mana shu bayonotidan keyin ma'lum bo'lyaptiki bayden endi ikkinchi muddatga prezidentlikka nomzodini qo'ymaydi shunday signal bo'lyaptida bu undan tashqari hozir <coughs> respublikachilar kelgandan mana muxolifat qarang o'sha ikkita uchta ovoz bilan yuqori bo'lishiga qaramasdan darrov prezidentni faoliyatini tekshirishga boshlashdi boshlaymiz degan kundalikka kiritishdi hali endi yanvardan keyin to'rtinchi yanvardan keyin bularni nimasi boshlanadida vakolat davri va ayni paytda prezidentni o'g'li hanter bayden bilan bog'liq bila, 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 ko'p gaplar yurardi mana shuni ham tekshiramiz deb kun tartibiga olishdi işte. ya'ni allaqachon ko'p narsalar chiqib bayonotlar berishyapti şey boshqa muxolifat mana shunday bo'lishi kerak endi yana aytishyaptiki şey ukrainaga ya berilgan pullarni ham qayerlarga ketdi shu to'g'ri sarflandimi yo'qmi biz shuni tekshiramiz deb uni ham kun tartibiga kiritishdi işte. mana sizga muxolifat muxolifat mana shunday bo'lishi kerak va shundagina hokimiyat to'g'ri ishlaydi bir birini mahkam nazorat qilib turish kerakda bu nimada haligi saylov bilan bog'liq masalalar ukraina bilan bog'liq masalalarni o'zingiz ko'ryapsiz mana xersonda ruslar quvib chiqarilgandan keyin qochib ketgandan keyin u yerda juda ko'p dahshatli qiynoq izlari topilyapti buni videolarini ko'ryapmiz juda ham og'ir bir ahvol odamlar endi asablarini yeydiganda de, ko'rsangiz agar shu darajada yomon urush emas bir dahshatli holatda xullas endi kelinglar mana qisqagina besh oltita xatlaringizga ya'ni menga yuborgan xatlaringizga ham javob berayin ho'p azizbek muiddinov assalomu alaykum ustoz mani savolim nima uchun o'zbek jamiyatida tanqidga nisbatan yov qarash betoqatlik bo'ladi o'zbek jamiyatida bu qanday shakllanadi man boshqa jamiyatlarda buni aksini ya'ni rahmat aytganini to'g'ri qabul qilganini ko'rdim endi bilasizmi bizda tanqid bilan tuhmat ajratilgan emas tanqidni ko'plar tuhmat deb o'ylaydi vaholanki mana prezident prezidentni faoliyatini tanqid qilsangiz gapirsangiz u tanqid bo'ladi agar siz prezident qilmagan yoki aytmagan bir narsani o'zingizdan chiqarib aytsangiz u tabiiyki tuhmat bo'ladi mana doim biz gapiramiz prezidentni faoliyatini gapiramiz unga hech qachon masalan prezidentga o sen falon samolyotda uchib ketayotganengda ana unday qilding bunday qilding demaymiz bilmaymiz ham tuhmat ham qilmaymiz hatto birovdan eshitib qolsak ham aytmaymiz umuman bu narsa prezidentdan to quyidagi eng quyidagi odamlargacha shunday shakllantirilgan bu chunki o'sha sovet davrini mahsuli undan keyin mana karimov davrini mahsuli tanqid qilish mumkin emas edi umuman shu narsa sekin sekin odamlarga singib ketdi o'zi umuman kimni tanqid qilish kerak masalan deylik oddiy odamlarni tanqid qilishni hech keragi yo'q uni na jamiyatga foydasi bor na uni o'ziga na sizga u o'zini biladi haligi nimasini kamchiligini u o'zi bilan yashaydi sizga keraklisi rahbarlar jamiyatga ta'sir o'tkazuvchi odamlar ularni faoliyatini tanqid qilishingiz kerak o hokimdan tortib maktab direktoridan tortib to ta'lim vaziri to prezidentgacha faoliyati chunki ularga siz pul berasiz sizni pulingiz bilan ular ishlaydilar va siz ularni tanqid qilishga haqqingiz bor an shuning uchun ham o'zbekistonda bu tanqidni ham tuhmatga chiqarib yuborishadida prezidentni sha'ni va qadr qimmatini e, himoya qilish deydi agar prezidentni siz onangni deb so'ksangiz uni sha'ni bo'ladi lekin siz prezidentni kechagi aytgan gapingizga bugun teskari gapiryapsiz anabu gapingizga bu ishingiz teskari desangiz u albattaki tanqid bo'ladi shuning uchun ham bizda hali ancha vaqt kerak shekilli tanqidni tuh'matni ajratib olishga bu o'zimizni oramizda ham hattoki shunday hazm e, qilolmaymiz tanqidni masalan e, muxolifatchilarni orasida ham boshqalarni orasida ham shunday o'zimiz ham tanqid bo'lsa masalan hazm qil olmaymiz lekin bizda nima qiladi tuhmatga emas haqoratga aylantirib yuboradi albatta bitta haqoratli so'z qo'shadida shu narsa keyin hamma narsani yo'qqa chiqarib yuboradi masalan siz aytsangiz ayting jahongir falon kuni shunday shunday deding mana gapin de, bu gaping noto'g'ri deng men keyin o'sha gapimni isbotlashga harakat qilaman ammo lekin siz aytsangizki jahongir deb orqasidan bitta so'kish qo'yib keyin bu gapni aytsangiz tabiiyki u tanqid bo'lmaydi u allaqachon o'sha bir yomon narsa nafrat bo'ladida ana shuning uchun ham ba'zilar janjal chiqarish uchun provokatsiya chiqarish uchun ham mana shunaqangi manevrlar qilishadi xoyin hey xoyin jahongir sen mana bunday bunday deding deydi eni u meni asabimga o'ynashga harakat qiladida men unga qo'l siltayman keyin boshqalar ham mana shunday shunga o'rganishimiz kerak ho'p murodjon domla boymurodovaning videosini ko'rdingizmi siz haqigizda video qilibdi yo' ko'rmadim qanaqa video ekan bilmayman ammo lekin u vaqtda men gapirgan edim navoiydagi nimani aytyapsizda boyagi nogiron shoirani dildora boymurodova u haqida juda ko'p gapirdim men endi i yana ham gapirishim mumkin mayli nima deb video qilgan bilmayman balki keyingi videolariga e'tibor qilmaganim uchun vaqtim bo'lmagani uchun balki xafa ham bo'lgan bo'lishi mumkin mendan lekin men oldin aytgan gapim o'sha gapimda turibman prezident shuncha yozuvchi shoirlarga uy berdi joy berdi sharoit qilib beryapti ular maqtagani uchun prezident ho'p bitta tanqid qilgan odamga ham bersin qani o'zbekiston yozuvchilar soyuzi yaxshi bir shoira qolaversa nogiron shunga ham masalan bir qarasin navoiyda endi nima hamma navoiy viloyat hokimi o'sha yerdagi dxxni odamlardan qo'rqadimi o'zi borib shuni sharoitini o'rgansa asl gap nimada shuni o'rtaga qo'yib bitta nogiron bilan masalani hal qil olmasa bu hukumat hokimiyat nimaga kerak hech kerak joyi yo'q bir videosini ko'rdim men uni qizini haligi dhhni odamlari borib maktabdan ishdan haydats haydatishibdi uni yani qo'lida bolasi bor ekan yosh bolasi yosh bolasini qoldirib o'zini keyin e, olib borib qamab qo'yishibdi nima endi ularni jahli chiqib qattiq gapirganmish ularga endi ishdan bo'shatganingdan keyin qattiq gapiradida uni rizqi o'shaku rizqini kesganingdan keyin albatta qattiq gapiradida yani mard bo'lsa navoiyning bu rahbarlari hokimi mard bo'lsa ta'lim vaziri o'zbekistonda bor bo'lsa buni darrov hal qilish kerak bu bir yildan buyon kelyapti bir yildan buyon oxiri shu janjal janjal janjalga aylanib ketdi nahotki shu bitta narsani to'g'rilab shu e, aybdorni topish mumkin emas butun hamma bilib o'tiribdi o'sha yerda haqiqatdan ham dxh o'yin qilyapti nima haqqi bor dhhni masalan maktabga borib so'roq qilishga yo maktabga borib birovni ishdan chetlatishga nima haqqi bor bu muttahamlik bu o'sha to'qsoninchi yillarni boshida meni umr yo'ldoshim maktabda ishlaganda ham u paytda mxxdan ikkitasi borib direktordan talab qilganga ishdan bo'shatasan de ko'ryapsizmi ularni onasidan qolganda maktab ham davlat ham hammasi onasini mahriga tushgan bularni nima kerak endi shunday bir mana hozir u qildik bu qildik o'zbekiston o'zgartiryapmiz unaqa bunaqa deydida mana de, qarasangiz mana shunday shundayqovun tushirishadi qovundan masmu tarvuz yorilib ketadida basharalariga haligi sachrab ketadi shuni nahot hal qilish mumkinmi sardor umrzoqovga qarata u she'rlar yozdi sardor umrzoqovni ham qulog'iga haligi nima qu'rg'oshin quyilgan eshitmaydi u matbuot bilan shug'ullanadigan komil allamjonov u faqat xatolar bilan nima yozishni biladi post qo'yishni biladi bitta postida sakkizta xato bo'ladi jumlani tuzolmaydi u matbuotni boshlig'i yana kitob yozdim deb maqtanadi kirilda qo'yadi yana yozgan va uni yonida mana ja ayollarni himoya qilaman jendirlik jendirlik deb baqiradigan saida mirziyoyeva u saida mirziyoyevaga ham murojaat qilib she'rlar yozdi nega uni qulog'i kar ko'zi ko'r ular nima ish qiladi o'zi o'zbekistonda bitta nogironni masalasini hal qilolmasa ho'p oybek ashurov assalomu alaykum yaxshimisiz quyida yuborayotganim ekran tasvirida debdilar muzrabod tuman ixtisoslashtirilgan maktabi telegram sahifasiga qo'yilgan post abu rayhon beruniy tavalludiga kampirtepa tarixiy yodgorligining nima aloqasi bor bu qog'ozbozlik emasmi qanday ma'no bor iltimos debdilar endi albatta bo'lishi mumkin masalan o'sha kampirtepa haqida o'qisangiz va beruniyning yodgorliklar haqidagi kitobini o'qisangiz bu bog'ni topishingiz mumkin ho'p tohir hamdamov assalomu alaykum katta ekan hop bu terak ko'pchilikni yostiqni quritadiganga o'xshaydi turkiyani gapirib kelyaptilarda ustoz forbes jurnalini to'rtinchi noyabrdagi sonida dunyoda atigi to'rtta davlat britaniya germaniya yaponiya va xitoy iqtisodi amerika qo'shma shtatlarining kaliforniya shtatining iqtisodidan katta ekanligi yozilibdi shuningdek aqshda besh million besh yuz qirq yetti ming ikki yuz nafar millioner borligi top o'ntalikda rossiya yo'q yozilgan qiziq savol tug'iladi nega biznikilar rossiyani qudratli iqtisodi bo'lgan deb o'ylaydi yoki rossiyani qudratli davlat ekanligiga bizni hukumat ishontirmoqchimi javob uchun oldindan rahmat tinchlik omonlik ishlaringizga rivoj va barcha yaxshi tilaklarni tilab qolaman debdilar endi bu juda katta mavzu albatta amerikani ekonomikasi juda katta ilgari ham aytganman butun dunyo ekonomikasini to'rtdan bir qismi shunaqangi katta ekonomikasi bor haqiqatdan ham bitta kaliforniyaga teng keladigan mamlakatlar bir qanchasi hatto o'zbekistonga e, o'xshagan bir nechtasi ekonomikasi bitta kaliforniyaga to'g'ri kelolmaydi endi amerikaga qarshi juda katta bir nimalar bor yomon ko'rsatish nimalari borda masalan men o'zbek matbuotda bitta narsani o'qib qoldim haligi vashington postda ilgari ishlagan va saudiya arabistonida o'zi e, asli shayerlik qoshiqchi e, buni hammalaringiz bilasizlar jamol qoshiqchi masalasini turkiyada uni maydalab maydalab mesarobkadan o'tkazishgan shu haqida ko'p gaplar bo'ldi va bu yerda sud bo'layotandi ya'ni o'sha valiahni sudi bayden borganda uni ko'ziga qarab sen aybdor deb aytgan edi ammo nima bo'ldi shu sud qoldirildi va o'zbek matbuoti rus matbuoti dediki mana sizga amerikani adolati shuni qoldirdi dedi uni xotini ham shunaqa degan deganmish lekin huquqni bilishmaydida nima bo'ldi bu yerda saudiya ye o'yin qildi ya'ni xalqaro qonun bor amerika ham qabul qilgan u yerda mamlakat rahbarlarini bosh vazir prezident darajasidagi rahbarlarning daxlsizligi qabul qilinadi hamma mamlakat qo'l qo'ygan nima bo'ldi bu sud boshlanishi arafasida valiat o'zini bosh vazir bo'ldi ya'ni o'sha salmon o'g'lini bosh vazir deb tayinladi u endi daxlsizlik oldi o'ziga bular aytdiki mana uni daxlsizligi bor demak biz hozir endi uni sud qilolmaymiz dedi hozir masalan putin ham amerikaga kelsa uni hozir sud qilisholmaydi qachon gaga sudtini sud qilib qaror chiqarib berib u ushlash kerak desa qilinadi bo'lmasa hozir ham amerikaga kelib ketaveradi shuning uchun ham bu masalalarda ham sal nima qilish kerak to'g'ri yondashish kerak ekonomika ham xuddi mana shunday ekonomika masalasida ham to'g'ri yondashilmaydi rossiyani armiyasini as qanaqa qudratli qilib ko'rsatilar edi hamma aytari dunyoni ag'dar to'ntar qilib yuboradi videolar qilingan amerikani o'n besh minutda ko'kka uchirib yuboradi degan videolar voy bu nimalar qilinmagan nima bo'ldi ukrainada shalog'i chiqib shaltog'i chiqib ketdi armiyasi dabdala ekanligi ko'rindi kichkina bir ukrainani ukraina katta rossiyani ya'ni kichkina burgut katta ayiqni shunday shaltog'ini chiqarib tashladi yutqizdi mutlaq yutqizdi endi bu buyog'iga <laughs> qishdan endi foydalanayotgani urush bunaqa bo'lmaydi qarang ota bobolarimiz juda to'g'ri haqqoniy urush qilgan ular ular <laughs> oddiy xalqni qo'shmagan katta maydonga chiqqan u tomonda uni armiyasi bu tomonda buni armiyasi urush qilishgan hozirchi bu iblis nima qilyapti putin elektr <laughs> stansiyalarni portlatyapti <laughs> suv joylarini portlatyapti oddiy xalqni uylarini portlatyaptida endi bu hech urushni biror urushni qoidasiga to'g'ri kelmaydi har qanday urushlarda ham bunday qilinmagan hali gitlerni fashizmdan tashqari demakki bu ham fashist ana gitler bilan teng mana shunday qilyapti o'sha gitlerni ham odamlar ko'pincha kelib qishloqda olgan shu yerda odamlarni o'zidan shu yerga patrul qilib qo'ygan mahallasini boshliq qilib qo'ygan va ular yashagan bu qadar bu qadar dahshat qilmagan o'shalar gitlerdan ham dahshat bular shuning uchun ham bu ular aytayotgan rossiya ekonomikasi kuchli degan gaplar ham xuddi mana shunday rossiya ekonomikasi hammasi oligarxlarni qo'llaydi hammasi to'rt tomonga olib ketib qo'ygan hozir ham butun tashib ketyaptiu rossiyani oddiy xalqini ko'ring ahvoli qanaqa endi biznikilar to'g'ri o'sha yer manga non beryapti non beryapti deydi biznikilar agar non topish kerak bo'lsa ozgina ilm olinglar ozgina til o'rganinglar dunyoda shunaqa ishlar borki mana mankun e, bittasini e, facebookda qo'ydim kichkinagina qilib uyimizni isitish sistemasi o'zimizdanda nimasi haligi pastda qo'yilgan katta a, sistema bor hmm. konditsionerga o'xshagan motorlik shu bir ishlab bir to'xtab bir ishlab bir to'xtadi keyin usta chaqirdik bir yosh yigit keldi inglizchasi yaxshi inglizcha o'rgangan afg'onistonlik ekan aqlli yigit ancha gaplashdik kirdi yarim soatni ichida nimalarni uladi ularda diagnostikasini ladia kamchiligini shunday topdi hamma yog'ini to'g'riladi yana oldingilar oldingi ustalar <laughs> tushuntirmagan narsalarni ham manga hammasini tushuntirib berdi va dedi xizmatim bir <laughs> yuz o'ttiz dollar <laughs> bo'ladi dedi bir <laughs> soat ham ishlagani yo'q ishi ham og'ir ham emas o'zi bilan o'tiradigan stulchasini olib kelib o'shani yonida o'tirib oldi ochdi ochdi hammasini qo'ydi ketdi to'g'riladi ketdi vaqti ketgan bo'lsa yigirma minut ketdi kelishib ketishib bir soatdeg bir soatda bir yuz o'ttiz dollar topyapti xo'p rossiyada siz bir kunda bir yuz o'ttiz dollar topasizmi mana undan ko'ra o'rganing tilni o'rganing o'qing mana shunaqa joylarga keling kompyuterni o'rganing ishni qilibyotibdi mana shunday xizmatlarda juda ish ko'p bizdan kelganlar ham ko'pi bu xizmatlarni nima qilmaydi bo'lmasa olti oylik kurslari bor ikki yillik kurslari bor o'qiydi lisensn oladi bo'ldi pul mana shunday bitta muzlatgichni kelib tuzatsa tüzet, uch yuz ellik dollar oladi ko'rnyapsizmi endi uch yuz ellik dollarga ustiga yana uch yuz dollar qo'ysangiz bitta muzlatgich olasiz lekin katta haligi to'rt ming besh ming dollarlik muzlatgichlar bo'lsa biror muammo chiqsa kel shunday tuzatishni 350 dollar 15 minutmi 20 minutmi ishlaydi bo'ldi yoki elektrchi elektr nimasi eng millionerlar ana shular deydi-ku bizda de, elektrchilar men pastda e, birinchi qavatda sauna qildim o'sha şey saunaga e, ulash uchun boyagi kuchli elektr nimasini keltirish kerak ekan ge. telefon qildim shuni ulab beringlar desam to'rt yuz ellik dollar dedi nima deyman ho'p dedim keldi o'n minut ham ketgan emas o'n minut o'n minut ketgan emas shuni oldi lekin man uni boshqa odamga ham qildirishim mumkin edi azro berib ammo manga qonuniy kerak qonuniy bo'lmasa xudo ko'rsatmasin biror voqea bir nima bo'lsa hamma narsaga kuyasiz sug'urta ham hech qaysisi ham sizga keyin qaramaydi shuning uchun ham bu ishni işte qonuniy qilay dedim to'rt yuz ellik dollar mana ish ko'ryapsizmi qani rossiyada shuni beradimi siz mehnatingizni qadrini biling do'stim inson o'z mehnatini qadrini bilishi kerak a siz o'zbekistonga qaytsangiz ko'pchilik bo'lib talab qilsangiz sizni rahbariyatingiz rossiyadan yuz burib misol uchun yevropa bilan bular bilan shartnomalar qilishi mumkin sizni shu yoqqa yuborishi mumkin ular mavsumiy ishlarga son sanoqsiz odamlarni olib keladi juda ko'p odamlarni olib keladi hozir endi mana qonuniy yo'llar bilan olib kelyapti besh yilga sizga ishlash huquqini beradi olib keladi uning uchun sizni hukumatingiz oraga kirishi kerak sizni prezidentingiz oraga kirishi kerak uning uchun siz deputatingizdan talab qilishingiz kerak senatoringizdan talab qilishingiz kerak ammo yo'q ha rossiya nom beryapti manga deysiz a keyin nima no. boshqada ha beraversin deydida shunaqa rossiyani ekonomikasi endi ko'zga ko'rinadi yaqin kelajakda hop yana bitta savol qaraylik qani ho buni ham javob beramiz daler firdavs natoga kirish shartlarini bosqichma bosqich ko'rsatuvlaringizda bildirib o'tsangiz markaziy osiyo o'ylashimcha natoga kirish kerak debdilar mayli buni bir kelgusida e, alohida qilib tushuntirib beraman e, chunki anchagina vaqt oladi lekin bir paytlar harakat bo'lgan edi natoning nato va o'rta osiyo degan bir bo'lim tuzilgan edi va o'rta osiyo davlatlari o'sha yerda harbiy mashg'ulotlarda qatnashib hamma narsani moslashtirib o'sha kirish yo'liga ham boshlangan edi ammo lekin keyin karimov hamasni o'ldirib yubordi e, boshqalar ham nima qildi rossiyani bosimi bo'ldi putinni bosimi bo'ldi hozir endi juda judayam qulay payt shu qulay paytda o'zbekiston biroz o'zini chetga olish kerak vanki nihoyatda yaqin bo'lib ketyap kecha amerikani o'zbekistonga borgan yangi elchisi ham ochiq aytdim ming afsus ming afsus dedi jurnalistlarga sizlarda de informatsiyani odamlar chetdan olyapti ichkaridan emas dedi qachongacha haqiqatdan chetdan oladi agar ichkarida hamma narsa ochiq bo'lsa masalan men ham chiqib gapirmayman ha? boshqalar ham gapirmaydi ozodlik radiosi ham gapirmaydi yopib qo'yadi un ham darrov agar o'sha yerda erkinlik bo'lsa bular <laughs> ham bekorga <laughs> nimagatursan pul sarflaydi bir qancha mana yevropa davlatlarida ham ilgari bo'lgan ozodlik amerika ovozi shularni yopdi hammasini chunki ular erkin bo'ldi o'zbekiston ham mutlaq erkin bo'lsa darrov yopadi shuning uchun ham ko'p hamma narsa ichkarida ichkaridan ichkari agar talab qilsa ko'p narsalar o'zgaradi sog' salomat bo'linglar men jahongir muhammad e'tiborigiz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudo yoringiz bo'lsin xayr